Şu oranda iltimosim qilib ketarman. Albatta, şu mahalladagilarga ham. Boshqa mahalladagilarga ham hech bo'lmasa mana shu oyda shu yaramas qurg'uran do'konni yopib tursin. O'sha ichuvchilardan pul yig'ib, o'sha bir oylik to'lovini to'lab bersin. Yoki shu ichuvchilar yig'ib olib, bir joyda majlis o'tkazib, birodar, bu oy shunaqangi bir go'zal oy. Kel, mana shu oy ichmay tur. Shu qurg'uringda sen ham bir musulmonmisan? Ertaga sening ham janozangni o'qiymiz biz. Fahmlab ko'ring, idrok qiling. Kulgili emasman. Kulgili joyi shundaki, do'konda sotuvchi kim? Kim aroq sotyapti? Musulmon aroq sotyapti. Qaysi oyda? Ramazon oyida. Uni olib keluvchisi kim? Musulmon. O'sha qatorma-qator turib ichadigan odamlar kim? Musulmon. Bir boshqa din vakilini ko'rmaysiz. Oyog'ida zo'rg'a turib, qaysi oyda turibsan sen? Ayollar, bir nechta ayollar yozdi, iltimos qildi. Yaxshiroq, qattiqroq gapiring. Hech bo'lmasa shu erimiz roza bir sabab bo'lib tashlab ketsin. Yaramasi. Uyga kel, bizni do'pposlayapti. Qarang. Tashlab ketsin shu oyni sabab qildi, deyapti. Olib keluvchisi ham musulmon, sotuvchisi ham musulmon, oluvchi ichib zo'rg'a yuruvchi ham musulmon. Nima bu? Qaysi oydamiz biz? Nima qilyapmiz biz? Nimani ichyapti bu? Yana bittasi bormish, eshitib qoldik. Birodar, nimaga ichyapsiz desa, bugun bu kib ichib olay, roza kelyapti, debdi. O'sha kuni bu kib ichib olish kerak ekanda, bir oy keyin ichmas ekan. Sal bo'lsa ham esi bor ekan shuni yaramasdan. Bu kib ichib ol, bo'ldi, bir oy yig'ishtirib qo'yaman, shuning uchun ichmayapman, deyotganmish. Kimdan, deyapti u. Yana anavi chorshanba, payshanba ichmay, juma kuni keladigan birodarlarimizga yetkazib qo'yaylik, uni bilaman o'zi. Chorshanba, payshanba ichmaydi, nimaga? Juma kuni og'zimdan hid kelib turadi, deydi. Chorshanba, payshanba, juma kuni uning uchun roza. Shanba kuni og'zini ochib yuboradilar aroq bilan. Shanba, yakshanba, dushanba dumalab yuradilar. Yana chorshanba kuni yana o'zini holatiga qaytadi. Bo'ldi, qilish kerak endi, aziz birodarlar. To'xtash kerak endi. Qaysi oyga yetib kelyapmiz? Kimda oydamiz biz? Holatimiz juda kulgili, aziz birodarlar. Shuning uchun aytib qo'ymoqchimizki, agar o'shalar do'kon yopmasa, ichuvchilar bilan o'sha do'kon pokoni bilan buroy tarabiyatda kerak bo'lsa, vaz nasihat qilaman ham, noto'g'ri duo ham qildiraman. Bo'l, to'xtatsin. Ko'zini ochib olsin nimagaligini. Nima qilayotganini tushunib olsin u. Shuncha gapirilyapti. To'xta, har xil gaplar bilan tushuntiryapsiz ular. Borib, alkash desangiz, nimaga men alkash deysan, deydi. Kimsan sen? Otim bor, deydi. Oyog'ida zo'rg'a turibdi. Shuning uchun aziz birodarlar, bo'ldi. Kimdidir otasi ichadigan bo'lsa, pul bermang. Oqqib ko'k qilib yorsin. Hech narsasi o'tmaydi uni. Bermang. Otangizni to'xtating ichishdan. Sal bir musaffo havo kirsin uyga. Umuman biror bir alkashni iftorlikka aytmang. Ro'za tutmaganini ham aytmang iftorlikka. Tahba bo'lsa bo'laversin. Ertaga qiyomat tug'ursam bo'ladi. Yana bu oyda bizni qarang, duolarimiz qabul bo'ladi. Nimaga men aytayapman buni? Duo qilamiz deb. Albatta yetkazadi kimdir. Qaynisidir, qarindosh o'tirgandir o'sha. Do'koni bordir, palanchisi bordir, araq-paraq olib keladigani bordir. Barib yetadi. Qanaqa bo'lmasa yetib boradi.